Assalomu alaykum, hurmatli Chempion kanali obunachilari, qani bularni ko'ringlarchi aka-ukalar. Xo'rozlarimizni qani, mana chempion xo'rozlarimiz uchun chempion videolar chiqyapti. Kanalga obuna bo'lamiz, podpisatsiyani bosamiz aka-ukalar. Podpisatsiya bo'lmay ko'rgan aka-ukalarimiz soni juda ham ko'p ekan. Mana bunisini ko'ringlarchi, mana chokko. Chokkolardan bu. Eski zotlardan bu. Mana u ikkovi toza zotlardan bu. Bu ham chokkoli bolalari. Kanalga obuna bo'lamiz, podpisatsiyani bosamiz, efirni keng tarqatib, like tugmasini bosib qo'yamiz. Bunisini ham ko'ringlarchi, mana bunisini ham. Aka-uka hammasi, hamtanalar bular. Eski zotlardan, hamtana xo'rozlarimiz. Puliga to'g'ri kelsak, kelishsak sotiladi aka-ukalar. Telegram kanallarimiz yozilgan, Telegramga obuna bo'lib, aloqaga chiqaverasizlar. Mana aka-ukalar turishini ko'ryapsizlarmi? Pilotkalarini qaranglar, buni pilotkalarini. Bular qaranglar mana. Ko'ringlar, parvozlar, tomosha qilinglar, yoqsa aloqaga chiqinglar, Xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Ko'ringlar, maza qilinglar mana. Uchtasi birda deyapti-yu, mana uchtasi aka-uka. Aka-ukalar mana. O'ngga tushishini qaranglar, buni o'ngga tushishini. Ko'ringlarchi, mana o'ngga tushyapti bular. Unisini ham ko'rsatinglar endi. Unisini ham o'ngga tushtiramiz. Bunisi ham o'ngga tushyapti ana. Ana aka-ukalar. Xohlovchilar aloqaga chiqamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiyani bosib qo'yamiz. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Biz yana ko'rishamiz.